Yo, barchaga salom, buni sizlar bilan Mush Abdunozir. Ikki bugungi videoda biza Minecraft, ya'ni Minecraft o'yinida biza выживание qilamiz. Aytgancha, video boshlanishidan oldin sizlarga bitta narsani aytib qo'yaman. Sayfulloh bu kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. U kanal juda zo'r, juda zo'r videolar chiqarishni boshlayapti. Menga yoqyapti. Uni kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Uni keyin unda biza videoni boshladik. Xo'p, obunachilar, bugungi videoni ham boshladik unda. Tez-tez daraxt chopib kuchayish kerak. Bo'lmasa bizani zombilar o'ldirib tashlaydi. Bo'lmasa tez daraxt chopib olaylik-da unda. Давай, давай, tez, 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 tez. Давай, tez, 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 tez. Hop. Давай, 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 tez kavla, tez kavla, tez kavla. Tez kavlab, bu tez kavlamaydi. Oxirigacha chopish kerak. Xo'p, unda versa biz kuchayib olishimiz kerak. Xo'p, obunachilar, sizlar meni emas, toshlar shunaqa yig'ib bo'ldim. Endi kechqurun bo'lganda qanaqa yashab qolaman bilmayman. Lekin sizlarga bitta savolim bor. Obunachilar, keyingi video Minecraftda chiqsinmi yoki Minecraftdan, o'zinglar kommentariyaga yozib ketinglar va o'zi menga hozircha Minecraft yo'qyapti, sizlarga zo'r video olaman. Man tushib ketaman, mana bitta daraxt bor bo'lsa qayerdan. Xo'p, mayli. Tez sakra. O'ldim. O'lmadim. Mayli. Kerakli joyga tushib, man o'ldim lekin. O'ldim lekin. Mayli lekin video o'raman nimaga? Xo'p, давай. Pastga sakrash kerak emas edi-da, shu boya daraxt bor edi chetida. Mayli, давай, tez, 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 tez. Tez, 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 tez. To'xtanglar, hozir men boyagi joyimga borsam bo'ladi-ku, to'g'rimi? Faqat boyagi joyim qayerdaligini bilmayman-u. Lekin kavlagan joyimni ham bilmayman. Bo'lmasa degan man quruq qoldi bu narsamda. Ma'lum, tez tez topish kerak. Obunachilar, agar hozir man o'ynab bersam, kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Tayyor turinglar, obunachilar. Xo'p, unda biza boshlaymiz bu bitta o'yna. Ye, bu o'ynamaydimi? Ye, o'ynama. O'ynamadi, xafa bo'ldim man, lekin mana shu istak bor-ku. Keyingi safar mana shuni uraman, borib yuziga uraman. Mani obunachilarimga o'ynab bermadi-yu bu. Mayli, keyingi safar lekin pichog'ini chiqaraman. Ishoninglar, uni hozir. Ha, mayli, tez tez выживание ni boshlab tez tez qilganimiz yaxshi. Tez tez bo'lishim kerak. Mana bugungi maqsadim temir topish. Но temir qayerdan topaman bilmayman, lekin chiqib qolsa kerak deb o'ylayman. Obunachilarga hozir man video otgan bo'lsam, 1000dan oshiq orsam bor-ku, videoni YouTube'ga chiqarishga anaqa bo'ladi. O'shaning uchun tez tez man bu 600ga bo'lishni olaman. Давай, unda pastga tushamiz. Endi bittagina mana tikanlaymiz. Keyin daraxtni maydalaymiz. Давай, tez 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 tez. Keyin esa bu yerdan bersak, bum, bitta po'q qilamiz, bittagina po'q qilamiz. Va po'q qilganimizdan keyin biz bu yerdan po'q qilib, po'q deb bamni yashaymiz. Yashaymizda endi esa hozir bir. Xo'p, obunachilar, endi g'azamiz biz tez tez rivojlanib, kuchli bo'lyapti. Xullasda biz buni ko'p olishimiz kerak sizlarga. Sizlar videoga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Man 200 mingtaga erishmoqchiman. Sayfulloh bor-ku, u ham 200 mingtaga erishish uchun juda ko'p videolar chiqaryapti. Albatta, kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Biz videoni tugatmaymiz, boshlaymiz. O'zi boshida boshlagan edim-ku, mayli, давай. Qiz bo'ldik, endi esa man tez verstak, verstak. Verstak. Ha, bo'ldi verstak. Hozir men pastga o'chirishimga to'g'ri keladi, ozgina zombilar o'rab olmasa yana. Xo'p. Buni yasaymiz, keyin bitta paq etib cho'pcha yasaymiz. Keyin buni qasamiz. Da tez tez oy. Ye. Ye. Ye, qoroq tushdi. Verstakka sakrab olaman. Tepa sari ochib o'tiradi. Manga bashara kerak bor-ku, mana bu shag'am yashash uchun deb. Ko'mir kerak edi, tez tez olishim kerak, bo'lmasa bo'lmaydi. Hop. Tez tez ol, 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 ol. Давай, tez ol. Hop, mayli, давай tez tez olib tashlaymiz. Mayli, man tez botdan uni o'ldirib, tez man botdan qochib ketishim kerak. Beton joyga ana hozir tugaydimi deyman. Ну, ikkinchi qismda mana shu yerdan boshlanadi, tepaga chiqib. Bu videoda man maqsadimga erisha olmadim, chunki endi keyingi safar mani maqsadim, ya'ni temirdan 20 ta topish. Mayli, bo'lmasa tez tez toshlarni qazib tashlash kerak. Давай, давай, tez tez. Xo'p, bo'ldi, menga tosh yetar endi. Ko'chaga chiqib ko'ramizmi, yo'q? Nima o'zi, ko'chani ko'raychi. Sakrab, sakrab. Bo'ldi. To'xtab qo'ydi. Xo'p. Bu bo'lmaydi hozirmi? Вообще anaqa edi. Nimadir nima yoqishim kerak edi. Pechkada. Давайте. Man hozir mana aytsam или tandirma bor o'zi. Mamaqalarim bor, nima qilar, nimani eritadi? Hamma nimadir eritishga harakat qilishim kerak. Pechkani ol. Hop. Давай qo'y. Bitta go'sht bor. To'xta, buni qo'yib o'rniga taxta qo'ysam bermaydi. Yer cho'p qo'ysam bermaydi. Bu qo'ysam, buni qo'ysam ham bermaydi, buni qo'ysam ham bermaydi. To'xta. Boltani pishirsa bo'larkan. Mayli, pishirib turing. Hozircha bu ko'ryapti hozircha. Tez tez uchdim уже. Ha, toshga. Ha, endi toshimni ko'p yig'ishga harakat qilaman. Давай, давай. Tez, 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 tez olib tashlaymiz. Давай. Давай. Sekin tugaydi, chunki men tez qilishim mumkin. Давай, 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 давай. Obunachilar, bugungi video ham tugaydi, chunki hozir YouTube'ga chiqaramay qolaman, shunga bugungi videomiz ham tugadi. Sizlar bilan Abdunozir 2 bo'ldi. Xayr. Kanalga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar.